Бекобод цемент заводига 2010-11 yillarda rahbar bo'lgan Rossiya fuqarosi Sergey Nikitin 1 yil avval o'zi rahbar bo'lgan korxona mol-mulkini talon-taroj qilganlik va davlatga yirik miqdorda zarar keltirganlik aybi bilan qamalgani ma'lum bo'ldi. Horizont o'z nashriga ko'ra, sobiq rahbar qo'l ostidagi sheriklari bilan hamkorlikda sement mahsulotlarini yashirincha sotib, daromadni o'z hamyonlariga urib kelganlar. Zavod xodimlaridan biri Sergey Nikitin va uning sheriklari qamalganini tasdiqladi. Nikitin qamalgan, adashmasam 7 yilga kesilgan, 1 yildan oshib qoldi. Bu hodisaga hozir u qamoqda jazo muddatini o'tayapti, dedi Bekobod sement zavodining o'z ismini aytmagan xodimlardan biri. Rossiya fuqarosi bo'lgan Nikitin o'zi rahbarlik qilgan Bekobod sement hissadorlik jamiyati moliyaviy direktori Qozog'iston fuqarosi Oygul Jamiyeva, zavodning huquqiy maslahatchisi Shavkat Bozorov, zavodning tijoriy direktori muavini Husan Sarimsoqov va boshqalar bilan til biriktirib, zavod mulkini o'g'irlagan, o'zlari ishlab chiqqan sxema asosida noqonuniy daromad orttirib kelganliklari aytilmoqda. Horizont o'z nashrining yozishicha, sobiq direktor Nikitin boshchiligidagi guruh Jizzax viloyati Zafarobod tumanidagi Biliqtau konidan qazib olingan sementni yashirincha sotib, daromadni o'z hisoblariga o'tkazib kelgan. Shuningdek, mazkur guruh Respublika bojxona xizmati hamda Markaziy bankdagi sheriklari yordamida sement mahsulotlarini noqonuniy yo'llar bilan chetga sotish bilan ham shug'ullanib kelganlar. Bekobod sement zavodi xodimlaridan biri jinoiy to'daga aloqador ayrim shaxslar hibsga olingani, ayrimlari esa ishdan bo'shatilganini aytadi. Hozir zavodga yangi rahbar tayinlangan Zoyev Aleksandr Anatolievich, zavodda hozir vaziyat ancha yaxshilanib qoldi, hamma ish maromida, deydi Bekobod sement zavodi xodimlaridan biri. Zoyev Aleksandr Anatolievich, generalniy direktor. Rossiyaning Orenburg viloyatidan bo'lgan Sergey Nikitin 2010-yilda Bekobod sement zavodiga rahbar etib tayinlangan edi. Bekobod sement zavodining avvalgi rahbari Alek Nuriddinov ham 2010-yilda korxona mulkini talon-taroj qilganlikda ayblanib hibsga olingandi. O'sha yili Qizilqum sement birlashmasi rahbari bo'lgan Rajabboy Jumanazarov ham o'ziga nisbatan jinoiy ish ochilishi ortidan mamlakatdan qochib ketgani aytilgan. 1995-yilda Bekobod sement kombinati negizida tashkil etilgan zavodda yiliga 714 ming tonna sement ishlab chiqariladi. Hozirda O'zbekistonda jami 6 ta sement zavodi bor. Qizilqum sement, Ohangaron sement va Kuvasoy sement respublikada qurilish sohasi uchun muhim bo'lgan sement ishlab chiqaruvchi eng yirik korxonalar hisoblanadi. O'zbekistonda yiliga jami 7 million tonna sement mahsuloti ishlab chiqariladi.